Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Vulqon uz drabilkalarining YouTube'dagi rasmiy kanalidasiz. Do'stlar, bugungi videoroligimizda 3 kilovat, 3000 abrotlik universal Malibu turbo drabilkamizni ko'rsatib o'tamiz. Ushbu apparatlarimiz yangi o'rilgan xolotlar, quruq o'tlar hamda don mahsulotlarini maydalash uchun mo'ljallangan 220 tokka ishlaydi. Bu apparatimizda shu birinchisini To'raqo'rg'onlik akamiz zakaz qildilar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan. Oldin ham bir marta Malibu turbo apparatdan olishgan edi, endi yana bitta zakaz qilishdi. Keyingisi esa Surxondaryo Dinovga ketmoqda va oxirgi apparatimiz Qashqadaryo Kasbiga ketmoqda. Endi uchalasi bir xil apparat, shuning uchun qaysi biri qaysi birlariga borishini hali oldindan bilmayman, lekin uchalasi bir xil ishlaydigan bir xil apparat, komplektlari ham hamma narsasi bir xil. Xolis uchalasini ham sinov jarayonini o'tkazib, akalarimizga jo'natamiz. Demak, biz videoni boshladik. Demak, hozir birinchisi setga qo'yilmagan holati, ya'ni yirik razmerda chiqarib ko'rsatamiz. Buni to'kib olamiz. Molga bersa bo'ladigan qilib yirik razmerda chiqardik. Mana boyari ham aralashib ketdi, endi to'g'ri tushunasizlar. Biroz setkasiz holati. Setkasiz holati bu. Bunda masalan molga tezroq chiqaraman deganlarga xudo xolisi zo'r bo'laveradi. Masalan, setga o'tib beradiganlarga ayni yaxshi razmer bo'lsa bo'ladi. Endi o'rtacha setkasida yirigi ham emas, o'sha maydasi ham emas, o'rtacha setkasi. Yirik setka unda. Yirik setga qo'yilgan, lekin setkasi holatda mayinroq bo'ladi, o'rtacha razmerda. Bunday chiqaramiz. Mana endi somon nisbatan mayinroq, poyani ham o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bunga o'xshaylik, masalan, yirikroq joylari o'tmaydi. Bunda bitta ikkita o'tishi mumkin. Setkasi holatda, ya'ni setkali holatda yirik holatda o'tmaydi. Endi oxirigacha kuzatasizlar. Eng mayin xashak setkasini ko'rib turamiz. Buni ustiga qo'ygan, qo'zigan bersa bo'ladi, razmer chiqadi, xudo xolisi. O'zingizlar baho berasizlar. Qaradan keling. Tamom bilan makajo'g'ar qo'yani aralashmas. Mayligiga o'zingizlar baho beringlar. Mana uch xil razmerida ko'rsatib o'tdik. Yirigida ham, o'rtachasida ham, maynida ham ko'rsatdik. Bundan tashqari bu apparatlarimiz don mahsulotlarini ham maydalab beradi. Inshaalloh keyingi videolarda don chiqargan videosini ham ko'rsatib o'tamiz. Shuning uchun agar shuni ko'rmoqchi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib like bosib qo'yinglar, kommentariyada fikringlarni qoldirib ketinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.